Assalomu alaykum hammaga. Bugundan biz PNID sxemalarini o'rganishni boshlaymiz. PNID bu Process Instrument Diagram degan ma'noni anglatadi, ya'ni jarayonning instrument diagrammasi. Ushbu sxemalarda har bir qurilma alohida bitta sxema sifatida beriladi. Misol uchun nasos bitta sxema, kompressor bitta sxema. Ushbu sxemalar orqali biz qurilmalarni qo'shishimiz mumkin yoki o'chirishimiz mumkin yoki remotga chiqarishimiz mumkin. Ushbu sxemalarsiz biz qurilmalarni qo'sha olmaymiz, ishlata olmaymiz. Shuning uchun bu sxemalar juda muhim. Ko'rinishda murakkab sxema ko'rinadi, lekin sekin-sekin o'rganaversak oson sxemalar. Bu yerda nasosning PNID ma'nosi keltirilgan. Bu suv haydaydigan nasos, ya'ni reaktorni sovutib turish uchun suv haydaydigan nasosimizni sxemasi. Mana bu kuk nasos, mana bu yonda mana motori ham bor mana. Bunaqa turibdi, gorizontal turibdi motori. Sekin-sekin o'rganamiz. Mana bu yerda kirish qismi ekan, ya'ni kiruvchi liniya. Suv bilan ta'minlovchi kiruvchi liniya ekan. Mana strelka pastga qaragan va mana nasosga kirgan. Bu yerda mana zadvishka bor. Qo'lda ochib yopiladigan zadvishka, bu klapan emas. Zadvishkadan keyin обязательно mana bunaqa filtr bo'ladi. O'zi har bitta nasosga o'zi filtr zadvishkalar bo'ladi kirishda. Mana filtrda mana bu yerda numeratsiyasi turi, masalan, sikkali filtr yoki nechinchi filtr numeratsiyasi keltirilgan. Filtrdan keyin vent aytib o'tganmiz, har bittasini vazifasini hozir tushuntiraman nima uchun kerakligini. Bu yerdan harakatlanib, suyuqligimiz mana nasosga kirdi. Nasosga kirgandan keyin nasos markazdan qochma kuchi evaziga suyuqlikka kinetik energiya berib bosimini oshiradi. Nasosdan chiqqan suyuqlik mana chiqish qismida mana chiqyapti, mana tepaga qarab ketyapti. Mana bu yerda ham vent bor ekan, mana yana bitta vent. Bu katta nasos bo'lgani uchun vent ko'p buni. Lekin kichik nasoslarda bitta vent bo'ladi faqat. Kirishda yoki nasos o'zida bo'ladi. Mana bunda o'zida ham vent bor ekan mana bitta. Mana ketib boryapti, reaktor ketyapti. Mana check valve. Check valve degani qachonki o'chib qolganda obratni oqim kelib nasosga urmasligi uchun, masalan, 30 metr balandlikka haydayapti. Obratni urmasligi uchun nasosga kelib buzmasligi uchun mana check valve qo'yilgan, ya'ni oqimni bir tomonga o'tkazadi, shu 30 metrdan tushib ketgan suyuqlikni o'tkazmaydi, mana ishlab qoladi. Mana bu PG deydi, ya'ni bosim o'lchovchi manometr. Bu ham juda muhim qurilma, pribor hisoblanadi. Bu vent, mana bu vent mana. Odatda yopiq bo'ladi, mana venti. Endi biz nasos qo'shmoqchimiz. Qanaqa qilib qo'shamiz? Birinchi zadvishkalar ochiqligiga qaraymiz, mana. Kirishdagi zadvishkani ochamiz. Ochganimizdan keyin ventni mana yopiqligini tekshiramiz, yopamiz. Birinchi suyuqlik kiradi, mana. Tepadagi ventni ochamiz. Tepadagi ventni ochamiz-da, keyin buni ham ochsak bo'ladi. Ikkita ventni ham ochsak bo'ladi. Hatto mana bu yerda ham vent bor ekan, asosi o'zida ham vent, buni ham ochsak bo'ladi. Suyuqlik bilan to'ladi nasosimiz. To'lgandan keyin ventlar yopamiz. Yana qaytadan mana ventlar yopyapmiz. Hamma vent yopganimizdan, 3 ta ventni ham yopganimizdan keyin nasos PG'siga qaraymiz. Bosim sal ko'tariladi, chunki ichida suyuqlik bor. Shu bosim berib tasavvur qilamiz. Va mana bu qismi motor qismi, mana motor qismi, mana bu yerda val bor. Motor qismiga mana bu barcha narsalar, bu motor qismiga tegishli bo'lgan narsalar mana kattalashtirib ko'rsataman. Ya'ni motorni o'chirib yoqadigan yoki vibratsiyasini o'lchaydigan, haroratini o'lchaydigan narsalar bu. O'sha priborlari, kontrollerlari, unga e'tibor bermaymiz, o'zimiz qo'sha yoqsak bo'ldi. Drenajga ham e'tibor beramiz, va drenaj ham yopiq bo'ladi. Hamma joyini yopganimizdan keyin qo'shamiz, motor qo'shgan paytimiz nasos ishlashni boshlaydi, suyuqlikni uzatadi. Uzatib, reaktorga uzataveradi mana. Bu yerdan kiryapti, uzatyapti. Qachonki mana bu pribor anaga qarab turamiz, juda muhim narsa manometrga. Manometrda bosim ko'tariladi o'sha paytda. Masalan, 15 bo'ldi. Bir soat ishlagandan keyin 15 dan 10 ga tushib qoldi. Demak, bu nimani anglatadi bizlarga? Mana bu yerdagi filtr to'layotganini anglatadi. Chunki boshda qo'shgan paytimiz mexanik zarrachalar bo'lishi mumkin yoki shunga o'xshagan narsalar filtr to'ldirib qo'yadi. Natijada yetarlicha mahsulot bormaydi nasosga va kavitasiga uchiryapti. Sekin-sekin kavitasiga uchiryapti-da, nasos bosim tushib ketyapti uni. Yetarli bosim bera olmayapti suyuqlikka. O'shani oldini olish uchun, nasos buzilishini oldini olish uchun PG ga har doim qarab turiladi, bosim o'lchab turiladi. Agar tushib ketgan bo'lsa, keyingi nasos qo'shiladi-da, xuddi shunaqa yana bitta nasos bor yonida. Jarayon uzluksiz
Buni asosida nima qilamiz? Remotga chiqaramiz. Ya'ni qanaqa qilib endi remotga chiqaramiz? Endi mana bu yerda zadvishkani yopamiz. Chiqishdagi zadvishkani ham yopsak bo'ladi yoki mana chek filip bor ekan, o'zi yopib bo'ladi. Обязательно buni yopsak o'zi yetar ekan. Endi drenajni ochamiz. Mana drenajni ochsak, ichidagi quvurni ichidagi nasos ichidagi suyuqlik chiqib ketadi. Mana pastga qarab chiqib ketdi hammasi. Demak, ichida hech narsa qolmadi. Mana bu yerdan filtrni ichib olamiz, tozalaymiz, yuvamiz, yana joyiga o'rnatamiz. Xuddi shunaqa qilib, mana qo'shganimizdek ventlar ochib, havosini chiqarib yuborib, suyuqlikni to'ldirib yuborib qo'shaveramiz. Endi bu yerda mana bunaqa narsa raqamlar bor. Bu raqamlar mana bunaqa quvurlarda mana bunaqa raqamlar bor. Quvurlarda numeratsiyasi, shunaqa narsalar yoki qancha mana to'rtburchak bo'layotgan bo'lsa, qancha bosimga, qancha haroratga chidab berishi haqida narsa berilgan. Quvur ustida mana uzuq chiziq bor. Bu quvurda tressing deydi, isitib turuvchi narsalar. Misol uchun elektrik tressing bo'lishi mumkin yoki stem tressing deydi. Shu quvur ustiga xuddi simga o'xshagan narsa uriladi turpa shaklda. O'shaning ichidan stem yuradi, bog'i yuradi-da. Quvur ichini qizitadi. Sovuq qolmasligini ta'minlaydi. Qish kunlari juda muhimda bu narsalar. Muzlab qolmasligini oldini olish uchun yoki shunaqa narsa uchun juda muhim. Endi buni 3 ta venti bor ekan, esdan chiqmasin. Mana katta ekan asli kichik nasoslarda bitta mana chiqishda bitta bo'ladi, o'zi aslida yoki o'zida bitta bo'ladi. Mana o'zida bor mana venti mana. Drenaj mana bu. Venti va drenaj bor ekan, filtri bor ekan, zadvishka, manometr mana. Asosiy narsalar shular. Bu qolgan narsalar hammasi qo'shimcha narsalar. Chek filtr. Oqim bir tomon o'tkazadigan klapan bor ekan. Mana numeratsiyalar uncha yo'llash shart emas. Mana ularni ham yo'llash shart emas. Motor uchun kerak bo'lgan narsalarda bular avtomatik o'zi ishlaydi. Shu asosida motorni kattaroq qilib turadigan narsalar bular. Shu orqali qo'shib o'chirib yordik mana. Asosida qanaqa qilib ishlatish, o'chirishni mana o'rgandik. Shu sxema orqali.